Mana Qirg'izistonda сахар dan ayiqsa bo'ladi deyishadi. Mana Qirg'izistonda сахар bilan og'rigan elleri bardig'i mana сахар dan ayig'ib, mana izi-cho'lar qilib bayram qilishib жатады. Hozirda biz Qorasuv rayonidamiz. Bu yerda полный Qirg'izistonni Bishkek, O'sh, Jalolobod bardig'idan to'p to'lishgan, cho'g'ilishgan. Bu yerda bardig'i Stop diabet dorisini ichib jatganlar. Bardig'i mana hayotdan xursand. Mana bayram qilib yotishadi. Ko'ramiz. Mana hozir bulardan bardig'idan intervyular olamiz. Bu yerda vrachlar ko'rik qilib yotadi mana. Buni ichida dili vrach bor, очередь da turishadi mana. Bu yerda dili vrach bor. Vrach. Mana. Bu yerda ham vrach. Mana. Qalay состояние lar? Yaxshi? Mana. Salomatsizlarmi? Mana. Mana. Mana stol diabetga ishlamayotganlarga video. Mana. Mana WhatsApp gruppamiz bor, kommentariyaga kirib, WhatsApp gruppamizga dala qo'shilsangizlar bo'ladi. Bardig'i mana WhatsApp gruppada suylashib, cho'g'ilishgan. Mana bardig'i stop diabet ichib jatganlar. Ушул стоп диабетти чыгарган ушул балдарга, өзбекстандык врачтарга чоңдон чоң рахмат. Ана мына кулер балдарга ташып келген атардык буларга андан ам чоң рахмат. Анан кийин мына бирибизге группа түзүп, ушунча элдин бар жогун чогултуп, сонун кылып ушу уюштургандарга рахмат. Мына Чолпон сүйлөп атат, мына Батма, дагы Бакбүбү, ушуга окшогондор аябай сонун сүйлөп атат, бизге мотивация берип атат. Ошолордун аркасынан ушул даражага жетип, мен бүгүн мына сүйлөп деле атам, бийлеп деле атам. Жашым 70-ке чыгып атам. Сонун энергичный жүрөм. Аны ошон үчүн мына бүгүн досум алып келип коштум, ичкиниң дедим, сонун деп. Ошон үчүн баарыбызга Алла Таалам күч кубат берсин, туугандар. Оорубай жүрөлү. Ушу балдарыбызды не үмүт менен чоңойттук. Ушу балдардын күнү күчүн көрөйлү. Баары ушинтип айчыламаш ойноп, Өзбекстан, Кыргызстан болуп жүрө берелик, а? Shu stop diabetga ishonmayotganlarga nima deysiz? Ишенбей аткан, мен да убагында ишенген эмесмин, кантип эле деп. Ишенгиле, ичкиле, өтө пайдалуу, өтө сонун болгон. Мен азыр өзүмдү 70 эмес, 50 жаштагыдай сезем. Ошону да түшүнөйлү. Урматтуу жамаат, стоп диабеттин жамааты. Мына мынандай кубок уюштуруп койдук. Мына мына Өзбекстандын флагы бар. Мына жакта стоп диабет бар. Мына жакта Кыргызстандын флагы бар. Мына биз Кудай кааласа 2025 жылы ушундай отурушту биринчи жолу Жалал Абадта 8 майда уюштурганбыз. Андан кийин 2 августта Ноокат районунда уюштурганбыз. Ноокатта болгон чогулуш. Андан кийин Чаткалга 15 августта барганбыз. 15 август барып келгенбиз. Ушундай чогулуштарды өткөзүп атабыз Кыргызстандын ар райондорунда. Абшыр атага бардык. Абшыр ата бар ошо Ноокатка. Одан кийин Чаткалга бардык. Андан кийин Баткендин Хайдаркенине бардык. 18 сентябрда. Эми мына биздин Кара Сууга келип 18 октябрда мына өткөзүп атабыз. Кудай кааласа мына Өзбекстан врачтар келип баардыгыбызга мына мотивацияларды берип айтып атат. Кудай кааласа мына эстафета кылып ушул кубокту уюштуруп койду мына. Эми Кудай кааласа кайсы район болсо ушуну тапшырабыз. Анан Кудай кааласа мынанын ичине Кудай кааласа жазабыз. Ушу каерде кандай өткөн, канча адам катышкан, ушуну жазып ичине сактап коебуз, эстелик болот. Ушундай эле уюштуруп койдук, жолдоштор. Bu videoni birinchi jo'li ko'rayotganlar o'ylaydi, bular nega cho'g'ilishadi o'zi, kim Biz cho'g'ilishayotganlar bu deb. Чогулуштун максаты мына стоп диабеттин дарысын ичип атабыз. Кудайга шүгүр, мына ушудан ичип баардыгы шыпа таптык. Мына мен өзүм ушу 15-16 сахарда жүрчү элем. Кудай кааласа, ушуну 5 ай ичтим азыр. 5 ай ичип, мына сахарым азыр 5, 6, 7. Аллага шүгүр, ушу дары чыгарган ушу мамлекетибизге рахмат. Мына коңшу мамлекеттен чыкты эле, бизге пайдасы тийип атат. Азыр Кара-Сууда канча адам чогулушту? Азыр Кара-Сууда 150 адам болду. 150 адам чогултуп, азыр чогулушту кылып, азыр сүйлөшүп адамдар менен. Баардыгы мына ыраазы болуп кетип атат. Мындан бияка, Кудай кааласа, дагы ушундайларды уюштурабыз. Сиздерге эми чоң рахмат. Тынч болуңуздар. Стоп диабет дарысын ойлонбой эле ичиңиздер. Ушу ишенбей аткандарга не дейсиз? Ишенбей аткандар ишенип, ойлонбой ичиңиздер. Мына азыр мына жерде үч группабыз бар. Үч группада 1000ден адам бар. 3000 адам ичип атабыз. Баардыгы шыпа деп атат. Эч неме таппадым деген адам жок. Ушуну, туугандар, ойлонбогон ичиңиздер. Мен сиздерге айтып кетерим ушу. Кыргызстандын флагы. Кыргызстан, токто, мына. Стоп диабет. Стоп диабет, мына Өзбекстан. Өзбекстандын флагы. Машалла, машалла. Мына эжебиз сахардан айыгып жатам дегендерден биросы. Азыр биз Кыргызстанда, мына, Кара-Суу районундабыз. Бу жерде баардыгы сахардан айыгып жаткандар болот. Мына стоп диабет ичип, мына чогулушуп стоп диабет ичкендер. Мына Кара-Суудабыз. Азыр биз Кара-Сууда каердебиз, эже? Билесизби? Кара-Суу бетке. Азыр өзүңүз каерденсиз? Өзүм Ноокенден. Ноокенден. Канча жылдан бери сахарсыз? 10 жылдан ашты да. Ушул стоп диабетти ичтим, лечение алып жүрдүм. Жакшы эле. Азыр канча убакыттан бери ичтасыз стоп диабетти? 3 ай ичтим. 3 ай. Чалыңыз менен бирге. Чалым 3 ай ичти. Канака өзгөрүштөр болду силерде? Эми өзгөрүштөр, сахар нормада азырынчачы, 5,2, 7,8 чыгып атат. Чалымкы деле 7,8, 5,6. Мурун канакады? Мурун 11, 9 болуп кетти. 14кө чейин дагы көтөрүлүп жүрдү. Канака симптом болот эди алдын? Симптомдорбу? Кубатка кирип калгандай болдум, Кудайга шүгүр. Ушу давление норма, Кудай кааласа. А бут оорулар болобу да, болбойбу? Бут оорулар эми башталып атат эле, азырынча жакшы бут оору. Азыр мына бу жерде неме болуп атат, өзүңүз айтып коюңуз бу жердегилерди. Бу жерде ушу стоп диабет ичкендер баардыгы результат алгандар, жаңы баштагандар, Алмакчы болгондор. Ал электер келип. Азыр бу жерде 100дөн ашык адам бар, а? 100дөн ашык адам бар, көп. Мына бул жакта. Mana shu стоп диабет olishga ikkilanib, osonmikan, olmasammikan deb qanaqa, nima deysiz? Жок, алып ичкен жакшы, алгыла. Мен өзүм неме кылып көрүп атам да результатынчы мына. Siz деле башында ишенбегенмисиз? Мен группага кошулуп, январда кошулгам бул группагачы. Албай жүрдүм, жүрдүм, результаттарды уктум, анан ичтим. Эми дагы улантам, Кудай кааласа. Эми дагы заказ кылып атам. Sizga qancha vaqtda ta'sir qildi? Мага ушу бир айдан өттү, таасир этти окшойт. Бир айга чейин таасир этпейт экен деп ойлонуп жүрдүм. Ичпей эле койсомбу деп. Акчага алгандан кийин ичип түгөтөйүн деп алдым эле. Кандай билип калдыңыз таасир кылып аткандыгын? Кубатка кирип калдыңызбы? Кубатка кирип калдым. Эртең менен кыйналып турчу элем да. Азыр Кудайга шүгүр. Азыр жакшы. Жакшы, шүгүр. Mana izi-chuqlarga kelib жүрүпсүз. Ооба. Азыр бу жердегилерди караса, эч ким сахар. Сахар эмес, ооба. Жакшы, шүгүр. Машалла. Mana. Эми ишиңерге ийгилик, силерге дагы рахмат рахмат. чоң. Дагы дарылар бар экен, аны дагы заказ кылайын деп турабыз. Mana kim сахар bilan og'risa, заказ qilmoqchi bo'lsa, pastda WhatsApp nomer yozib qo'yamiz. Chalib заказ bersa bo'ladi. Mana shuncha qirg'izistonliklar ichib жатат. Mana. Mana. Bayram qilib.